Sila rahim. Sila rahim Qur'oni Karim ya'ni eng katta ahamiyat bergan narsalardan. Chunki jamiyatning mustahkamligi sila rahimga bog'liq. Sila rahim o'zbekchada sila bog'lash degani. Sila bog'lash, rahim bu bachadonga aytiladi. Bizda qarindoshlik aloqasini bog'lash deb tarjima qilsa bo'ladi. Qarindoshlik aloqasini bog'lash islom ya'ni maqsadlarini eng katta maqsadlaridan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ayyul a'mal ahabbu ilalloh deganda birinchi namozni keyin sila rahim aytganlar, ota-onaga yaxshilik qilish deganlar. Nimaga odamlar ichida eng yaxshi amal ota-onaga yaxshilik qilish desa, chunki ota-onasiga yaxshilik qilgan odamdan boshqalarga yaxshilik qilishni kutsa bo'ladi degani bu. Ota-onasiga yaxshilik qilmagan odam boshqalarga qilgan yaxshiligi samimiy bo'lmaydi uni. Chunki otasini urgan odam boshqa odamga nima qanaqa yaxshilik qilishi mumkin? Shuning uchun Rasulullohni javomiyul kalim sifatlari shu. Qisqa gap bilan gapni eng po'stkallasini gapirib qo'yganlar. Ota-onaga yaxshilik qilish eng yaxshi amal. Qo'lingizda imkon bo'lgan zahoti ota-onangiz bormi, darrov ularga yaxshilik qilishingiz kerak. Ota-onangiz bo'lmasa, o'shalarga yaqin. Otangizning akasi, onangizning akasi, amaki, tog'a, qarindosh urug', shuni ketaveradi. Hatto ulamolar bizga aytadiki, quda ham qarindosh urug', qarindosh bo'ladi u ham. U ham sila rahimda haqli bo'ladi. Uni ham o'z o'rnida haqqi bor Alloh taolo so'raydi. Sila rahimni uzgan jamoada Sila rahimni uzgan jamoada duo ijobat bo'lmaydi. Yaxshi odamni ham duosi ijobat bo'lmaydi. Hatto o'sha qahatchilik bo'lib, og'ir kunlar bo'lib qolganda, yomg'ir so'ragan chiqilgan. Bizda ham eskita qadimdan bo'lgan bir qaysidir yili masjidda ham o'qildi, esingizda bo'lsa. Bu odatiy xalqlarni Allohga tavba qilib, qahatchilikdan najot berish uchun Allohdan so'rash duosi. Ushnaqa paytda imomlar aytadiki, qarindosh urug'lari bilan aloqasini uzganlar chiqmasin jamoatga. Chunki ular bo'lsa jamoatda duo ijobat bo'lmaydi. Og'ir bu. Juda og'ir gaplar ham bor. Uni sila rahimni uzib yurganlarning ko'ngli og'rib qoladi buni bunaqa gaplarni gapirsak. Lekin o'sha ko'ngillarni og'rib qo'ymasligimiz uchun kimdir gapirib yuboradi bir kun. Darrov sila rahim ya'ni ulash kerak. Sila rahim ulansa, keyin odamni o'zini ham duosi keyin ijobat bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Birinchi o'zini adresini to'g'ri olish kerak, keyin boshqa ishlarga harakat qilish kerak. Sila rahim shunaqa ahamiyatli narsa. Bola, oka, okani xotini, bolalari, ukasining ayolidan o'zidan kechiboradi. Uni nima bo'ladi ularga? Nima? Shuni aytdi, kechiborgan. O'zi O'zi sila rahim degani aloqani bog'lash, ulash degani uzgan bilan ulanadi. Doim salomalikda yurgan uchun ham bog'liq u. O'sha ukasidan kechib olayotgan, akasidan kechib olayotganlarga borib aloqani bog'lash kerak. O'sha sila rahim bog'lash degani bu. Mayli u qabul qilmasa ham borib kunlik yoki 2 kun bir haftada 2 marta bo'lsa ham borib salomini aytib, aligini olib kelaverish kerak. Anaqasi yo'q. Bir narsa ko'tarib ko'p odamda shunaqa shayton vasvas qiladi. Bir kilo go'shtga puling yo'q, obora olmayapsan, sharoiting yo'q deydida, sila rahmi uzadi. Gap pulda, gap oboradigan noningizda, go'shingizda emas. To'g'ri borib, salobalik qilib, yaxshi o'tiribsizlarmi, qilib kelish kerak. U amma xola ham shu, qarindoshlar hammasi shunaqa qilish kerak. O'zi sila rahm o'zi ma'nosi shu, siz aytayotgan. Aloqani uzgan bilan aloqa bog'lanadi. Ukasi tashab ketib qolsa, borsan ko'rmayman deb otasiga yuz o'girib bosh qilsa, otasi borish kerak. Borish kerak. Sizga. Kim jannatga birinchi kiraman desa, u birinchi bog'laydi. Keyin sila rahmi bog'lagan odamga dunyoda keng hayot va'da qilingan. Qarindosh urug'lari bilan aloqasi yaxshi odam dunyoni o'zida birovga muhtoj bo'lmaydi, boy bo'ladi. Assalomu alaykum. Umri uzoq bo'ladi deganlar. Qadar o'zgarmaydi aslida. Qadar bir xil bo'ladi. Allohning nazridagi qadar bir xil bo'ladi. Lekin Lavhul Mahfuzda yozilgan qadar o'zgaradi. Farishtalarning qo'lidagi qadar bor-ku. Bu o'zgarishi mumkin. O'sha mashnaqa narsalar bilan, sila rahimlar bilan o'zgarish ehtimoli bor. Bor, bor deb qo'yaver. Bor.
Har yili Qadr kechasida Jabroil alayhissalom tushadilar. Yer yuzida yigini otib olsangiz yerga tushmaydigan darajada farishta qoplaydi yer yuzini. O'sha farishtalarning vazifalari ko'p. Bittasi har bir insonni bir yillik qadarini ruhatini suzishadi. O'sha ruhatning ichida kimdir dunyodan o'tishligi, kimdir kasal bo'lishligi, kimdir tug'ilishligi shular yoziladi. O'sha farishtalarning qo'lidagi qadar siylay rahimni go'zal chiroyli qilgan odamlarda o'zgarish ehtimoli bor. Alloh taolo uni o'zgartirib qo'yishi mumkin. Masalan, bir odamni umri 50 da o'ladi endi. Nimaga? Ota-onasiga yaxshilik qilmadi. Haqqiga duo qilmadi. Shuning uchun o'ladi degan yozuv bor. Lekin u ota-onasini haqqiga duo qilib, ota-onasini haqqida yaxshilik qilsa, Alloh taolo o'sha yaxshilik qilganligini ham qadarda, o'zini azaliy qadarida yozuvni farishtaning qo'liga berishi mumkin. O'zgarishi mumkin. Yaxshilik qilmasa o'lib ketishi mumkin. Xuddi zahar ichgan odam o'ladi, ichmagan odam tirik qoladi deganga o'xshagan. يا رب العباد وانتشت روحي